Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz servisga keldik, chunki bizda katta yangilik hamda aksiya bo'yapti. Ya'ni bizda yangiliklardan qanaqadir bonuslar qo'shilgan. Kelinglar, shuni bizning servisimizdagi ustalardan aksiya nimadan iboratligi, qanaqa bonuslar borligini hozir birma-bir so'rab chiqamiz. Mana bizda hozir BYD YX elektromobilini diagnostika qilib berayotgan ekanlar. Bizani servisimizdagi bosh mutaxassis Xudoyor aka, bizni endi kuzatuvchilarimizga tushuntirib bering, qanaqa bonuslar bo'yapti? Qachongacha bonuslar ichiga nimalar kiradi? Bizda bonus bu shu oyni oxirigacha diagnostika, kompyuterda diagnostika qilish bepul qilib beriladi. Birorta xatoliklari, nimalari, ashibkalari bo'lsa, shularni bepul o'chirib beriladi. Agar u kompyuterdan o'chirilsa, qo'shimcha ishlari bo'lsa, bu alohida kompyuterda hozircha bonusimiz shu kompyuterdagi diagnostika tekshirib berishimiz aksiya qilib bepul qildik. Tushundim. Shunda hozir masalan, mijozli elektromobil bilan kelishadi. Tekin bo'lgan ishlarimizdan ularni kompyuterga solib, mashinalarni tekshirib ko'ramiz. Qanaqadir ashibkalar chiqsa, kompyuterdan to'g'irlab bo'lsa, kompyuterdan to'g'irlab beramiz. Bu narsa mutlaqo tekin. Agar endi qolgan ishlari bor bo'lsa, u uje albatta pullik bo'ladi, lekin diagnostika, mashinani polностью tekshirib berish, nima ashibkalari bor, agar o'chirib bo'lsa, o'chirib beramiz. Bu mutlaqo tekin bo'ladi hozir bizda. I mana shu sentyabr oyini oxirigacha. Tushunarli. Qanaqa turdagi avtomobillarni biz qabul qila olamiz? Hozir masalan, BYD-lar, istalgan turdagi elektromobillar, ya'ni qanaqa mashinalar bo'lishi mumkin? Faqat elektromobillarmi hozircha? Hozircha elektromobillar faqat. Faqat elektromobillar, lekin farqi yo'q, qaysi brend bo'lsa ham любой mashina olib kelsa bo'ladi. Bizada elektromobillar Zikr bilan Lisan gibrid bu. Lisandan boshqa elektromobillarni diagnostika qila olamiz. Ha, значит, Zikr elektromobil hamda Lisan gibrid mashinalardan tashqari любой elektromobilda kelsa, diagnostika qilib, ashibkalar bo'lsa, ashibkalarni ko'rib, tekshirib beramiz. Xuddi shunday. Rahmat sizga kattakon. Charchamang. Ko'rib turganingizdek, yana bir bor eslatib o'taman. Sentyabr oyini oxirigacha bizda diagnostika mutlaqo tekin hamda agar monitordan to'g'rilanadigan ashibka bo'lsa, shundoqini bizda diagnostika apparatlarini to'g'irlab olamiz, u ham mutlaqo tekin. Hamda ko'pchilik so'raydigan narsa, servis qayerda joylashtirilgan degan savolga xos sizlarga javob qilib videoni ko'rsatamiz. Qaranglar, orqamizda turgan kalso bu Sergeli kalsosi. Ya'ni chap tarafda Abu Zahi ipodrom bo'lsa, o'ng tarafga ketsangiz, mashina bozori ketasiz. Hozir esa kalsodan pastga qarab, ya'ni mana bu tarafga Simma mehmonxonasi bor, hamda 500-600 metrdan keyin o'ng qo'lda zapravka keladi, o'sha zapravkaga xossilar bilan boramiz. Ya'ni biz o'sha zapravka tomon ketdik. Mana o'sha zapravkaga ham yetib keldik. Bu yerda umuman adashishni iloji yo'q, chunki bu yerda T-obrazli chorraqa hamda svetofor mavjud. Endi siz bu yoqqa yurib, zapravkaga xuddi kirgandek bo'lasiz, lekin zapravkani yoni bilan to'g'riga o'tib ketasiz. Xadovoy mehkiligi uchun qilinganda bu. Mana servisimizga ham yetib keldik. Mana shu yozilgan raqamlarga telefon qilib, любой muammolaringiz haqida gapirib beringlar. Agar yechib biladigan bo'lsangiz, bemalol kelib, ko'rsatib ketsanglar bo'ladi mashinalar. Hozir endi soat ровно 1 dan 10 minut o'tgan obed payti bo'lgani uchun servisimiz hozir vaqtinchalik yopiq. Albatta, qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol mana shu kelsangiz bo'ladi yoki tepada raqamlar yozilgan raqamlarga murojaat qilib, bemalol o'zingiz mashinangiz bilan bog'liq bo'lgan muammolarni hal qilsangiz bo'ladi.